Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Agarda videolarimiz sizlarga yoqsa, albatta like bosing. Bu bilan siz bu mavzuni boshqa odamlar ko'rishiga sababchi bo'lasiz. Ilgari sochingiz yo'q bo'lsa yoki tanangizda oq dog'lar bo'lsa, ulardan qutulish muammo edi. Hozir bu narsalarga shifo topilgan. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram imoda yozing. Soch va soqolni o'stirish, tanadagi oq dog'larni ketkazish, semirish yoki ozish uchun mahsulotlar bor. Agarda 2 oy ichida natija bermasa, pulingizni qaytarib beramiz. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklarimiz. Siz bilmagan savoblar. Kunimizda savob deb biz faqat sadaqa va yaxshilikni bilamiz. Ammo ko'p savob ishlar bor. Biz qilib, uni o'zimiz bilmaymiz. Misol uchun, o'z ayoli bilan suhbat qilib o'tirish, yetimni boshini silash. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: "Kimki o'z ayoli bilan qo'shilsa, Alloh uni ajrini beradi." Shunda sahobalar so'rashdi: "Yo Rasululloh, nahot biz ayollarimiz bilan qo'shilsak, rohatlansak, yana Alloh bu ishga ajr bersa." Shunda Rasululloh sollallohu alayhi va sallam javob berdilar: "Ha, ajri bor. Nikohsiz bir erkak u ayolni qilgan zinosi gunoh bo'lsa, shunday jufti halollarni qo'shilishi ham savob. O'z jufti turib boshqa ayollar bilan zino qilgan odamlar holiga voy bo'lsin. Ilgari zino qilgan odam xorlansa, hozir zino qilgan odam maqtanib yuradi. Ey, men falonchini qizi bilan bo'ldim deb. Kunimizda yetimxonalarda qancha yetim bolalar shu zinokorlar sabablidir. Allohim, o'zing bizni bu jirkanch amaldan uzoq tut." Ayrim bir endi bizlarni musulmonlar qamagandiru, lekin shu narsalarga quloqimiz chalindi. Odamlar yotadigan ispaniyalarini patologini shifini aynaydan qilib yotganda osmonga qarasa o'zini ko'radigan ishlarni ham qilgan puldorlar. Yotib olib o'zini ko'rib yotadigan. Hamma tomondan aynay qo'ygan ispaniyalar ham bor. Bu ayni bir odamga shunga to'g'ri kelmaydigan ahmoqni ham ahmoq qiladigan ishlardan bittasi. Puling bo'lsa ham ahmoqlik qila olmaguncha bir odamcha yasha. Bu narsalarni hamma yo'g'i satr bo'lmoqligi aytilyapti-yu. Yosh bolani ham bo'lmaganligi yaxshi deyapti. Hayvonni ham bo'lmaganligi yaxshi ish bo'layotganda deyapti. O'zingga alohida xona bo'lmoqligi. Er-xotin yotadigan uy alohida bo'lishlik kerak. Ha, biz musulmonlarda bu narsa ham yo'q. Atrofni hammasi bola-chaqasi bilan yotib olgan. Dang'illatib to'y qilavermasdan o'zing bitta ispalni qurgin, hammomi bilan. Bir musulmoncha yashagin. Taoratlarning usullari vaqtida bo'ladi. Kesak emas to'yni qilib, pullarni harom xarishga sarf qiladi. Kerakli joylar kelganda bizgilar hatto odamcha yashashni ham bilmaydigan ishlarimiz ko'p ekan.